Kuzum yollaringga qadalib toldi. Güzel orzularım ayladin badnam, bugün mu'minlikdan faqat nom qoldi. Nega yig'lamaysan ey ahli islom? Endi bu ummatga otish shartmas o'q, dunyo kofirlarning tamom ko'ngli to'q, mu'minman deganning namozi ham yo'q. Nega yig'lamaysan ey ahli islom? İslomning dardini bilmas bittamiz, kichigimiz ham shu, shudur kattamiz. Rasululloh desa kim u degan biz? Nega yig'lamaysan ey ahli islom? İslam ravajlansa oynap külmesek, onun derdi üçün mağzun bulmesek, Bukhari avladı hadis bilmesek, nece yığlamaysan ey ahli İslam, tabara köpeyip barmaqdadır xavf, tabara tarayıp gitmaqdadır savf, kalbden mes tokçeden joy olgan nuskhaf, nece yığlamaysan ey ahli İslam, mu'minlar holiga maymunlar yig'lar, imoratlar qurib tunda tinch uxlar, kamayib bormoqda nafsdan forig'lar, nega yig'lamaysan ey ahli islom? Ummat dunyoga g'arq halovat bilmas, namozlar o'qilmas, roza tutilmas, oyat tinglaganda ko'zga yosh kelmas, nega yig'lamaysan ey ahli islom? Ayt axir ummatga dunyo tilakmi? Muhammad ummati shunga kerakmi? Hazrati Umarning davri ertakmi? Nega yig'lamaysan ey ahli islom? Dunyo chin yurtiga otolmas bir o'q, chunki uning soni haddan da ortiq. Sening xitoychalik obro'ying ham yo'q. Nega yig'lamaysan ey ahli islom? Darding har kun yangi, sir ham bitmas, tashvishlar o'rtog'ing tashlab de ketmas, duoing boshingdan nariga yetmas. Nega yig'lamaysan ey ahli islom? Asri saodatdan qolgan tuzumlar, bugun dunyo uchun katta tilsimlar, afsona tuyular ummu kulsimlar. Nega yig'lamaysan ey ahli islom? Payg'ambar bugungi holimiz ko'rsa, ne derdi biz ila birga o'tirsa, har bir ummatining holini so'rsa, nega yig'lamaysan ey ahli islom? Senga hayqirdim-u ammo qadding g'oz, bir tingla javobing bergil iltimos, g'arbning qo'shig'iga o'ynama biroz. Nega yig'lamaysan ey ahli islom? Kuzum yollaringga qadalib toldi, yuzal orzularim ayladin badnom, bugun mu'minlikdan faqat nom qoldi. Nega yig'lamaysan ey ahli islom? Bugun g'arbning qo'shig'iga o'yin kulgi qilayotgan va shu amali bilan Muhammad alayhissalom ummatiman deb da'vo qilayotgan insonlarga xitobimiz oddiy. Alloh taologa qiyin emas, ertaga islomni boshqa qavmga topshiradi-da, ul qavm boshi ustida sharafini ko'tarib yuradi dinimizda. So'nggi ummat nomiga loyiq bo'lib qolishimiz uchun Allohga tinmasdan yig'laylik, so'raylik va uning dini yo'lida bahola qudrat ter to'kaylik. Olimlardan biri o'z xutbasida zamon ko'rsatdiki, jannat arzon emas, jahannam keraksiz emas degan ekan. Qimmat bo'lsa da jannatga intilaylik. Dunyoyimizni go'zal aylaylik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.